Mana bu 7. Mana bu nomerlar. 8 qilishimiz kerak hammasi manimcha. Voy. Yemay o'chib qoldim. Hammasi 7 bo'lishi kerak ekan. O'lib qoldim. Nimaga? A kimdir D qilguncha, ha, qotib turaman ekan. A ko't xato urdi ya. 7 qilaylik hammasini. O'shada. Hali 7 ekan, hammasini 7 qilish kerak ekan. Tez o'tib ketyapti. Qanday ulguramiz? 3 qilib qo'ydim. Yana o'chib qolar ekan bu bola. Bosh 8 bo'lib qoldi-yu. Ay, to'rab qoldi, GG. Shundan ura olamiz ekan bittamiz. Ha, pom pom pom. Men qarang, bu yerdagi 3 tani qilamiz. Yana o'chib qoldi. 3 tani urib bo'ldi. Uring mana tepada 2 tani. Yep. Onani ur. La, ko'cha ne bilan o'ynayapman-da. Va, 9 bo'lib qoldi. Sakra olyapti bu. GG. Ko't siz urolmasangiz 7-ni. Ay, man, gandom. Qashanga o'tlam, ko't. Boring, qiling mana bularni, siz boring, yo'qoling. Ana, 6. 3 ta 6. Ana. 7 qilib qo'ydingiz buni. D'dan keyin 7 keladi, D'dan keyin 7 keladi. Vo, Voh, GG. oling.